Tasavvur qiling, siz okean ustidan 12 ming metr balandlikda uchib o'tmoqdasiz. Siz uzoq parvoz paytida uxlab dam olayotgandingiz. Ammo sokin uyquni tez orada turbulentlik buzdi. Uyg'onib, barchasi joyidaligiga ishonch hosil qilib, siz samolyot oynasiga nazar soldingiz va qarshingizda hayratlanarli manzara namoyon bo'ldi. Siz sirli orolni ko'rib qoldingiz va u borgan sari aniq ko'rinmoqda edi. Siz kamerangiz obyektivining maksimal kuchidan foydalanib, orolni o'ta sifatli suratga olishga qaror qildingiz. Siz bir nechta surat olishga muvaffaq ham bo'ldingiz va endi ularni ko'rmoqchisiz. Suratlarni kattalashtirganda esa qandaydir o'zgacha narsani payqab qoldingiz. Hammaga salom. Sizlar bilan Amirxon. Bu voqea 2007-yil 27-avgustda sodir bo'lgan. Yaponiyaning Japan Airlines kompaniyasining GA8019 raqamli Boeing 747-SR samolyoti Meksikadan Tokiodagi xalqaro Narita aeroportiga uchayotgandi. Alan Medina Gonsales ismli erkak ushbu reysda uchayotgandi va sokin parvoz paytida ko'pchilik qatori jimgina uxlardi. Ammo boshqa minglab parvozlardan farq qilmaydigan bu uchish o'zgacha bo'lishi taqdirga bitilgan ekan. Parvozning o'rtalarida yuz bergan turbulentlik natijasida Alan uyg'ondi. Barchasi tinchiganini ko'rib, Alan ajoyib manzarani ko'rish uchun oynaning pardasini ochdi. Uncha katta bo'lmagan bulutlar manzarani biroz to'sgan bo'lsa-da, birozdan so'ng ular tarqadi va Alanning ko'zi darhol pastdagi yorolga tushdi. Alan uni darhol suratga ola boshladi. U obyektivining eng maksimal imkoniyatidan foydalanib rasmga olardi. Natijada bitta juda qiziqarli fotografiya paydo bo'ldi. U suratni yaqinlashtirganda karaxt qiluvchi bir nimani ko'rdi. Oroldagi qumda halokat chaqirig'i yozilgandi. Bir lahza ham yo'qotmay Alan bort kuzatuvchisini chaqirdi. U ko'zlariga ishonmay bu topilmani ko'rsatish uchun fotoapparatni uchuvchilarga olib ketdi. Kapitan o'z navbatida bu haqida darhol yaqin o'rtadagi dispetcherga xabar berdi. Yerdagilar esa bir yapon tadbirkoriga murojaat qilishdi va u shaxsiy samolyotini o'sha yerni tekshirishga yubordi. Dispetcher minorasi uzatgan koordinatalar bo'yicha samolyot uchish joyidan uncha uzoq bo'lmagan bu orolga yo'l oldi. Bir necha daqiqadan so'ng orol topildi. Uchuvchi qumda rostdan ham meksikalik yo'lovchi topgan yordam yozuvi borligini aytdi. Hukumat bir daqiqa ham kechiktirmay qutqaruv otryadini yubordi va bir necha soatdan so'ng ular orolga yetib kelishdi. Odamlar orolga oyoq qo'yganda, unda qo'rqinchli sokinlik va tinchlik hukm surardi. Otryad a'zolari uzoq va qiyin yo'lni bosib o'tib va nihoyat o'sha signalni topishdi. Ammo yozuvni diqqat bilan o'rganishganda, ularning hayrati tegara bilmay qoldi. Bu yozuv toshlardan terilgandi, ammo bu toshlarning o'lchami nihoyatda katta edi. Bir odam bunday toshni ko'tara olmasdi. Otryad a'zolari yozuv 270 ta toshdan iboratligini aniqlashdi. Bunga ishonib bo'lmasdi. Qutqaruvchilar bu manzaradan qattiq bezovtalikka tushdi. Birozdan so'ng jur'at to'plab noma'lum orolning ichiga kirishga qaror qilishdi. Yo'lda ular ko'plab yog'ochdan o'yilgan narsalarga duch kelishdi. Ular tez orada allaqanday qabilaga duch kelamiz deb o'ylashardi. Ular qanchalar ichkari kirishsa, shunchalar g'ayritabiiy buyumlar ko'zga tashlanardi. Idishlar, o'qlar, mehnat qurollari. Ideal emas, ammo samarali. Otryad signal qoldirgan odamni topish umidida orolni tutib tashladi. Ammo uzoq qidiruvlar hech qanday samara bermadi. Barcha qaytishga tayyor bo'lganda, ulardan biri daraxtda o'tirgan odamni ko'rib qoldi. Uning qo'llari osilgan, nigohi ma'nosiz edi. Jamoa a'zolaridan biri, bu uzun soqolli, indamay qayoqqadir tikilgan bu odamga yaqin kelmoqchi bo'ldi. Ammo u daraxtga yaqin kelib, odamning yuziga tikilganda kutilmagan hol yuz berdi. Orolning yagona odami allaqachon o'lib bo'lgandi. Shu paytda ko'plab savollar paydo bo'la boshladi. Qanday qilib u orolga kelib qoldi? U orolga suzib kelgan qayiqning qoldiqlari qani? Qanday qilib ulkan toshlardan yozuv yasadi? Va bu odam o'zi kim edi? Oddiy hayotda kim bo'lgan? Orol joylashgan nuqta atrofida u haqida ma'lumot topilmadi. Shuningdek, yo'qolgan boshqa odamlar haqida ham hech qanday ma'lumot yo'q edi. Go'yoki bu inson umuman mavjud bo'lmagandek. Uning yo'qolgani haqida yoki orol atrofida samolyot yoki kemalar halokati haqida hech qanday xabar yo'q edi. Shu tarzda bu odam sirligicha qoldi. Hech kim aniq va ishonchli javob bera olmadi. Bu voqea haligacha jumboqligicha qolmoqda. Yagona narsa samolyotdan olingan xabar fotosi. Bu inson qancha vaqt yordam kutgan bo'lsa ham, uni topishganda juda kech bo'lgandi. Uning qolgan umri yordam kutish bilan o'tdi. Balki u yolg'izlikdan, umidsizlikdan vafot etgandir. Uning yashab qolishi uchun barcha zarur narsalar bor edi. Taom, ichimlik suvi, ammo odamlar yo'q edi. Bizningcha u shu sabab taslim bo'lgan. Zero jamiyat bizni aqldan ozishdan qutqaradi. Do'stlar, video haqidagi fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Va doimgidek, kanalga obuna bo'ling va dunyo qarashingizni kengaytiring.
Ko'rishguncha.